100 million atrofida pullaring bo'ladigan bo'lsa, shu mashinani olib chiqsalaring bo'ladi. Необычный аппарат. Ключевой доступ бар экан автомашинада. Кожа. Натуральный кожа ishlatilgan автомашинада. И типа қисмини қарайлар. Oxirigacha dakansa boradim. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan UzDrive admini Islomjon. Aziz do'stlar, trek kirdi puliga. Undan ko'ra gabarit kodda 7 kishilik Equinox'daki gabarit kodda avtomashina qiziqqanlar uchun endilikda O'zbekistonda bor shunaqasidan. Video yoqsa like bosib, do'stlaringizga podilsa qilib bersa do'stlar, eng qiziqarli tomoni do'stlar, puliga arziydi. Puli ham arzon ekan do'stlar. Batafsil ko'rsatamiz. Videomizni boshladik. Hurmatli obunachilar, Shinrei avtosaloniga kelganmiz do'stlar, sizlarga yangi model ketib kelgan, o'shani batafsil ma'lumotini olgan kelganmiz. Video yoqsa like bosib, do'stlaringizga podilisa qilib bersangiz juda ham xursand bo'lamiz do'stlar. O'zi Equinox'dagi gabarit kodda arzon mashina xohlaganlar juda ko'p edi. O'shaning uchun yangi model kelgan deyshgan, shu sababdan yetib kelganmiz. Avtosalon xodimini ham chaqirganmiz, batafsil ma'lumot olishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Aka, chaqirmayapsizmi? Xolangiz yaxshimi? Yaxshi keldingizmi? Yangi model kelibdi. Shunaqa. Bitta ko'rsatib beramizmi? Hop, bu yangi modelimiz, CVM G05 Pro degan modelimiz. Bu ham o'sha italyani mashina, Xitoy bilan hamkorlikda ishlaydi. Faqat buni yig'ish jarayoni, ya'ni zborkasi Xitoyda bo'ladi. Zborkasi Xitoyda bo'ladi. Bu mashinamiz italyanskiy mashina. Italyan sifati demoqchisiz-da. Ha, bayroqlariga e'tibor berish mumkin, bayroqlari tushirilgan italyan bayroqlari. Salon qismida ham bayroqlari bor. Hozir bunda 360 gradusli kamera bor ekan do'stlar. Shunaqa. Nizavisini podveska. Aha. Xo'p, diskalarimiz 18 mi? 18 disk ekan. Bu 18lik. Sifat qanaqa balonimiz? Almashtirishimiz kerakmi yoki almashtirmaymizmi? Almashtirmaymiz, xudo xolasa. Yaxshi chiqqan balonlar. Xudo xolasa yaxshi chiqqan ekan do'stlar. Xo'p, bu adashmasam podzakaz kelyapti. Hozir bu faqat ko'rgazma uchun olib qo'yganmiz. Bittagina bundan hozir. Bitta xolos. Lekin orqa mono qoshi просто бомба экан автомашинаны. Необычный аппарат. Узақтан көргеніңізде ham masha yozuvni olib tashlasangiz bor-u. Qanaqa mashinaligi bilinmaydi. Yozuvni olib bersangiz, qanaqa inamerika ekan degan narsa bo'ladi. To'g'rimi? Nima deysiz? Xuddi shunaqa. Gap yo'q. Xo'p, 360 gradlik kamera bilan jihozlangan, orqada sensorli datchik, ZD-Vid kamera, 360 ta ZD-Vid kamera bo'ladi. Ha, bu yerda farsh nimamiz ham bor ekan, havo chiqigan. Aha. Tak. Orqadan ko'rsangiz, haligi nimaga ham o'xshab ketar ekan. Do'stlar, elektromobil deyorishadi ko'pchilik o'zbeklarimiz, ya'ni glyushitr ko'rib turib, glyushitr topolmaganda o'zimni mashinamda ham glyushitr yo'q ekan, elektromobilmi deyishadi. Yo'q. Benzinli motor. Motori qanaqa? 1.5 turbo. 1.5 turbo. Ot kuchi qanaqa? 156 ta ot kuchi. 156 ta ot kuchi. Baquvvat. Qani orqadan keldik, orqaga qana ochardi buni endi. Ha, bu yerda. Ruchnoy, aha, ruchnoy. Aha. Mana 7 ta o'rinda uli. Gap yo'q. Bemalol yotqizsa ham bo'ladi. Ha, metdan tortadi, ha. Mantdan bu o'sha nimadir qo'ysa, unda nima ushlab turishi qo'shimcha qo'yilgan. Gap yo'q, mana bagaj qismlari ham bitta voqiga berasizlar. Agnushitl bir paytlar rosa muammo bo'lganda, agnushitl qayerda deb. Xullas mana qo'shimcha jihozlari bor ekan. Orqada ham misol uchun mabodo propan qo'ysalaring ham bo'lar ekan mekka. Ehtiyot shartga. Xo'p. Bagaj qismini ko'rib bo'ldik. Ichki interyerini ko'rsatamiz, qani. 5 ключевой доступ bor ekan avtomashinada. Koja. Naturalni koja ishlatilgan avtomashinada va sidinalarimizni legirovka qilish imkoniyati bor. 7 xil tarzda legirovka bo'ladi. Tepaga, pastga. Mana shu oxirigacha tushirib olishni yoqtiraman. Multirul avtomashinamizda do'stlar. Xo'p, monitorimiz, navigatsiya tizimlari bormi? Bor, navigatsiya, YouTube, hamma narsasi bor. Spidometrlar ham yangicha uslubda, sifrovoy hammasi. Sifrovoy. Bu qayda? Aborot ham alo. Nimalarga o'xshab, X70 larga o'xshab ko'rinar ekan. Shunaqa dizaynda qilingan. Elektronika rullarimiz. Yengilligini qaranglar. Xo'p. 360, qani?
И мана руса. Опа. Эле. А бу, а, кенисенин легировкасы бу ерде. А, майттан легировка кылады. Уй, суукап турып алар экен, кенисенин ерген. Гап жок. Хоп, энди буну парковкага коябыз автомашинаны. Автохолтымыз бар экен автомашинада. Стакан үчүн жой, телефон үчүн жой. Бу жерimizde барымыз ам бар. Нормальный. Так, бу жерде кошумча оша сигарет чекинге экенин түшүндүңүз. Эмне демокчилигини? Бу жерлерimiz жумшак кожа. Кожа. Болгонда пластик эмес экен достор. Пукка окшоган экен, а жой, пен жумшак экен, а? Жумшак. Так. Бу жерлерimiz аквапринт, никель. Так, бар барыга битта баа бериңдер. Бардачогимиз. Так, orqasiga o'tamiz, tormozni qo'yib yubordim, rushnoylarimiz elektronika, avtomashinada. Ko'tarib tushirgan xolos, tepa pastga bo'ladigan xolos. Shunaqa. Stabilizatorimiz bor avtomashinada. Voy, tepa qismini qaranglar. Oxirigacha dakansa boradimi? Ha, shu yergacha to'xtaydi, ha? Da. O. Yapiyo. Ana orqa qismini ham ko'raylik-chi. Mani o'ylaganimdan ko'ra keng ekan mashina. Do'stlar, qani. Bag'i joylar bo'lib ketdi. Ha, Mercedes-ni haqiqat o'tayman, start qilaman. Nima qilish kerak? Ki qaranglar, hozir bu sedanni yotqizadigan bo'lsak, bemalol 2 kishi bemalol uxlab ketsa bo'ladi. Hozir buni ko'tarib qo'ysam. Oh. Gap yo'q. Imeti ham tekkiz ekan uning sari. Qaranglar. Gap yo'q. Mashina mana kengligiga ham bitta baho berasizlar, do'stlar. Balandligi ham baland. Endi gabariti men bilishim bo'yicha Equinox bilan pashti bir xil deb o'yladim. Do'stlar, yana kelasizlar, test drive qilib ko'rishlaringiz mumkin. Xudo xolasa, xo'p, kapot qismini ham ko'rsatsak-a buni. И ашпкаларини ҳозир битта нарса эстан чиқиб қолди. Яқинроқ келсангиз, ашпкаларни кўрсатиб қўйсам. Бу ер ҳам юмшоқ кожа, пластик бу ерда. Бу ери ҳам юмшоқ қаладиқ элемент. Пластикка ўхшамайди. Бу ери кожа. Дўстлар, бу еримиз пластик. Акустикаси қанақа? Акустикаси яхши чиқаради, ака? Яхши чиқаради. Зўр баланс чиқаради. Xudo xolasa. Ancha yaxshilangan bular. Gap yo'q. Eshikni yopilishlariga ham qaranglar. Gap yo'q. Kapotni ochsak avtomashinani. Ancha bo'ldi. Topishar qiyin bo'lib ketdi. Qani mana bu turini ich. Qani ochilsin-sin. Oh, bu mana tomonda bo'lsa ekan. Mantı bunlar ikinci çevirdi. Bu yine bitti tortağı mı kim bu? E bol top. Ha iki metre tortuş gereği gel. Şu nerede? Gap yok. Hop. Motorumuz türbine motoru eken. Rasxot kanakı. Rasxotları 100 kilometrege 8-9. 8-9'da rasxot. Aga apketkadan keyin yana ham tushishi mumkin-a? Xudo xolasa. Endi hozir apketkadan chiqqancha baribir yuqoriroq rasxot bo'ladi. 10 tagacha ham bo'lishi mumkin. O'zbekiston sharoitida bilasiz benzinlarni. Sifati qanaqaligi? Propan qo'yib berasizlarmi yoki o'zimiz qo'ydiramiz? Yo'q, agar o'zimizdan qo'ydiradigan bo'lsangiz, o'sha nimasidan garantiyasidan chiqmaydi. O'zimiz hamkorlikda ishlaydigan gaz servisi bor. Masalan, pulini ichida qilib berasizlarmi yoki oddiy bo'ladi? Qo'shimcha to'lov bo'ladi. Tushunarli. Sekingina yopamiz. Xo'p. Lekin paryatga qilgan ekan mashinani. Yopilishi ham yomon ekan. Xullas, bu mashinani narxiga yetib keldik. Narxiga yetib kelishdan oldin bo'lsa, bu mashinani bitta pasport bilan kelasizlar. 100 million atrofida pullaring bo'ladigan bo'lsa, shu mashinani olib chiqsalaring bo'ladi. Endi qo'shimcha ma'lumotlarda ekrandagi nomerlarga ham aloqaga chiqsalaring bo'ladi. Narxi o'tta shikolad narxlarida do'stlar. Bo'lganda. Xo'p, narxiga kelgan bo'lsak, narx qanaqa? Narxi hozirgi kunda $23,000 ekan. $23,000? $23,000 ga olib ketsa bo'ladi.
qarishli desam, qarish u yerga qarab yetib qoladi. Uzunligi kelasizlar do'stlar. Haqiqatda haybati katta, sifati zo'r. O'zi adashmasam, bundan ukasi bor edi-ku, 5 ta o'rindiqli. 5 o'rindiqli G01 bor, hamda 7 o'rindiqli G03 bor. Ular tugayaptimi? Tuga bo'ldimi? Bor, hozir ya'ni yangi partiyalar kelyapti. Yangi partiyalar keldi. O'zoma qaymoq deb sotyapsizlar, mashinalar. O'zlar ushlab ketyapti hozir. Hozir 2 ta edi, nima inamarkalar endi 3 ta bo'ldi. 3 ta bo'ldi, xudo xolasa. Bu hozir ko'rgazma uchun olib qo'yganmiz. Gibridni ham bitta ko'rsating. Bo'ldi, bo'ldi. Ketdi. Gibrid bo'ldi-a? Bu yerda ko'rsating mana salonda tayyor bo'lgan. Bo'ldi. Qorasi. Qorasi. Gibrid ishqozlariga do'stlar. Yo, yo, Islomjon. Az videoda olaylik. Xo'p, bu gibrid, ha? Bu gibrid, ana shunaqa. Hozir generatorli bu. Generatorli? Generator. Ya'ni benzin solasiz, benzinga tok ishlab beradi. Ya'ni tok hisobiga yuradi keyin. Shunda hozir, masalan, 100 kilometrga 3 litrmi, 4 litrmi? 5 litr. Ha, 5 litr. To'liq zaryad olguncha 5 litr rasot qiladi, keyin to'liq zaryaddan keyin qo'shimcha zaryad, ya'ni zaryad kamayaveradi, ya'ni to'ldirish o'rniga. Ha, bo'shasa to'ldirib, bo'shasa to'ldirib. To'ldirayotgan vaqtidagi rasoti 2-3 litr rasot qiladi. Ana fengonlarga o'xshagan o'zini o'zi zaryad qilib ketaveradi. Shunaqa. O'zini zaryad qilsangiz ham bo'ladi, mana qismidan zaryad bo'ladi. 220 da uy sharoitida qilsa bo'ladi. Bu bilan 45-50 km yuradi. 45-50 km yuradi. Ishga, ofisga, masalan, biron ishlarga bemalol borsa bo'ladi o'zini zaryad qilib. Hojatlar bo'lmagan, lekin bor shahar ichiga rasa bop avtomashina bo'lsa, ichki interyerini ham bitta ko'ramiz. Haybati katta, bu ham 7 kishilik, ha? 7 kishilik. Bitta akaxonimiz minayotgan ekan bu mashinadan. To'g'risi oldi. Olgan ekan, to'g'risi men boshida buni to'g'risini aytaman, sifati o'rtacha hisoblovdi. Yo'q dedi, buni minib ko'rdim deyapti. Minib yuribdi. Endi 15 ming yurdi mashina. Mashinaga o'tirganman, svejiy hidi ham ketmagan. Hali tirq-qirq degan ovoz yo'qda. Shundan keyin o'yladimki, bali Yevropani sifati boshqa. Yaxshi mashina ekan. Menga yoqdi. To'g'risini aytganda, xo'p, konditsioner bor avtomashinada. Start stop ishlagani bilinmaydi. Deyap yo'q. Xo'p, shunda polniy bak bilan qancha yuradi taxminan? Bak sig'imi 50 litrli, polniy bak bilan kitobida 1000 km yozilgan. Voy. Xudo xolasa 1000 km yurib beradi. Benzin sifati yaxshi bo'lsa 92 qo'yamizmi eng kamida? Da, minimum 92 qo'yish kerak. Minimum 92, lekin mashina bitta tomoni yo'qdi. Bitta gazni bossangiz suradi. Shunaqa. I jim yuradi. Haligi asabimni tinchlantiraman. Voya, kim tilamam kelmay qoldi. Asabimni, asabini tinchlantiradigan odamlarga ham kerak mashina ekan bu. Jim, plavniy. Koja bo'lganda ham bu ana merslarga o'xshagan, ajoyib ko'k shino berilgan ekan. Buni boshqacha svetlari ham bormi? Oq svet. Saloni bir xil, hammasi saloni dizayni bir xil, faqat usti rangida farqi bor. Oq rangi bor. Rangida pulida farq qilmaydimi? Yo, yo, yo. Farq qilmaydi. Eshitilayda do'stlar, rangi kapitanskiy sedena. Bu yerda o'g'limiz bo'layotgan bo'lsa, o'ynab ichida yuraverar ekan. Qaraylar, tak. Bu sedenamiz oldi orqaga borib keladi bemalol. Tak. To'g'risini aytaman. Yicha baland ekan. Lekin keng ekan. Mana urushlarim uchun o'tirish qulay. Katta. Lekin yicha balandligi bor ekan. O'shanda ham endi misol to'g'ri men sedanda yuraman. Men maksimal yotib yurishni xohlayman. Kommentariyaga qoldiringlar. Minib yurganlar bo'lsa, yana ham qo'shimcha ma'lumot bo'ladi obunachilarimiz uchun. Opa. Qani, qani, qani. Qayerda ochiladi bu? Qani, bu chekkada. Yam rushnoy. Rushnoy ochiladi. Ha, xohlasak yotqizib qo'ysak bo'lar ekan, ha? Xuddi shunaqa. 7 o'rindiq. Xo'p, bu yerda zaryadniklarimi? O'zini zavoddan chiqqan zaryadniki. Hamda kompressor chiqadi. Kompressor ustrosi. Aga, mana shuni bering menga. Kompressor. Chakras kerak bo'lyapti o'tdi. Ya, mana shu joyini ko'rsatmang. Ko'rsatmang. Yo'q. Olib ketaman, deymi? Albatta hazil. Do'stlar. Buni
o'ziga buyursang, egasiga kompressor ham yo'q. Rosa hazillashib qo'ydim, lekin kerak. Beraverasizlar. Mashina beramiz. Sifati wow deyishga arziydi. Kelinglar, test drive ko'ringlar. Buning narxi qanaqa? Bu 18900. Yaxshi eshitdingiz, siz ham eshitdingizmi? Nech ming dedilar? 18900. 18900? Xuddi shunaqa. Mani obunachilarim kelsa, qo'lni tashlab turib, kelishib olsa bo'ladimi? Kelursin qani aka. Alay, chipcha yetmay, alay, chipcha. Tushib beradigan joyi bormi demoqchiman, jaydar qilib aytganda. Kelursin aka, gaplashamiz. Unisini kelishlar ekan do'stlar. Endi bizlar kelasizlar. Qo'shimcha ma'lumotlar ekrandan olishlaringiz mumkin. Yana bozor stilida bir yo'lini qilib berishadi degan umiddaman. Avvalo odamni yuz issiq kelasizlar, kelganlaringizdan keyin batafsilroq ma'lumot berishadi. Video yoqqan bo'lsa like bosib do'stlaringizga podlisa qilib beringlar. Ma'lumoti to'g'risi jaydari qilib olyapman do'stlar. Maksimal neligi nima desam bo'ladi. O'dan do'gacha to'xtalganimiz yo'q. Asosan puli to'lovlar. Taxminan bu mashinaga 70 million atrofida chiqsa kerak. Yana call centerlarga aloqaga chiqinglar. Oylik tariflarini ham ko'rib yashaydi do'stlar. Sog' bo'linglar. Nechimiz bo'ldi?